Anor komplektni o'zingiz yasashni xohlaysizmi? Unda videoni oxirigacha ham ko'ring deya olmayman, chunki videoda yasalishi ko'rsatilmagan. Lekin результат qanaqa chiqqanini ko'rishni xohlasangiz, videoni oxirigacha ham ko'ring. Aytgancha, undan oldin menga obuna bo'lish esingizdan chiqib qolmasin. Tilla qosh orqasiga birinchi o'rinda rezinka qilib oldim. Keyin uni shokildalariga mo'ljallangan narsani ko'rib turganinglardek shunaqa аккуратный yopishdi. Unga tilla qoshi shunaqa andazasini qo'yib o'lchab oldim, ya'ni ikki tomoni ham bir xil chiqishi uchun. Метражный larni ham аккуратный qilib yopishtirib chiqdim. Keyin bo'lsa unga anorni mayda donachalari bo'lgan toshlarni yopishtirishni boshladim. Qizlar, ishoninglar, shuni yopishtirsanglar biram asabiylar tinchlanib, maza qilasizlar. Sizlar o'zinglar результат ini ko'rishinglar mumkin, qanaqa chiroyli, qanaqa yonib. Videoga layk bosib, izohlarda o'z fikringizni yozib qoldiring. Dans.